Endi bunday ko'ylakni qaranglar. Shlyapali ko'ylagimizni hamma rangi judayam ходовой и hamma opa singillarimizga yoqyapti. Mana bu расцветка sini qaranglar, qanaqa сочный, фиолетовый bilan оранжевый комбинированный qilingan, rangi bir biriga zo'r tushgan, qizlarjonlar. Ko'ylagimizni yon tomonida cho'nchaklari bor. Рисунка sini qaranglar, shlyapani rasmi tushirilgan и orqa tomonida ham. Размер стандарт, 46dan 54 razmerli opa singillarimiz olsanglar bo'ladi. Размер стандарт, lekin mana shu aytgan размер larimga to'g'ri keladi. Narxini сразу aytib ketaman, 220 000 so'mdan. Tez tez olib olinglar, maza qilib yumshoqqina yuvib yuvib kiyaverasizlar. Endi bunday ko'ylakni qaranglar. Shlyapali ko'ylagimizni hamma rangi judayam ходовой и hamma opa singillarimizga yoqyapti. Mana bu расцветка sini qaranglar, qanaqa сочный, фиолетовый bilan оранжевый комбинированный qilingan, rangi bir biriga zo'r tushgan, qizlarjonlar.